yaptı. Biz Kanidola Production kompaniyasi Qahramon Narasim Xarredi filmidagi ishtirokingiz uchun sizga cheksiz minnatdorlik. Filmning biz uchun ahamiyatini siz yanada oshirdingiz. Mega yulduz chiroyli. Buckingham saroyi, London. Emmanuel zoti oliylari, men Hindistonni qadam-baqadam kezib chiqdim. E'tirof etishim kerakki, o'sha yurtda birorta tilanchini ham, birorta o'g'rini ham uchratganim yo'q. Shundan tushundimki, bu mamlakat hadsiz hisobsiz boyliklarga ega. Bizlar o'zimizni eng madaniyatli insonlar deb bilamiz, ammo tamaddunimizga aynan hindlar asos solganlar. Qadriyatlarimiz hind madaniyatining ildizlariga borib taqaladi. Turmush tarzimiz minglab yillar davomida Hindiston xalqi tomonidan yaralib taraqqiy etgan. Hindlarning yerida yuzlab yillar davomida hukmronlik qilgan o'zga yurtdagi hukmdorlar harbiy siyosiy borada hindlardan ustun kela olganlar xolos, ammo hind madaniyatiga kuchli ta'sir o'tkazmaganlar. Bu mamlakat xalqining qudrati ta'limga va madaniyatga asoslangan, ularning ma'naviyatini yo'q qiling va Hindistonni zabt etish ancha osonlashadi. Bo'lib tashla va hukmronlik qil. Aynan shu tamoyil avval boshdan mamlakatni istilo qilishning asosiy qoidasi bo'ldi. Hindistonda vahima va sarosima boshlandi. Faqat ayrim mahalliy hukmdorlargina inglizlarning shafqatsiz mustamlakachilik siyosatiga qarshi isyon ko'tarishga jur'at etdilar xolos. Hindistonning mustaqilligi uchun boshlangan dastlabki urushni biz 1857-yildagi sipohiylar qo'zg'aloni sifatida bilamiz. Uning yetakchisi Jhansi rojaligining malikasi Hindistonning xalq qahramoni Lakshmi Bayi edi. Вот арч. Lakshmi Bayi boshchiligida Hindiston ozodligi uchun kurash boshlaganimizga 3 oy bo'ldi. Jang boshlanishida 20 ming nafar jasur askarlarimiz bor edi. Hozir esa 100 nafar sipohiylar qoldik xolos. Bugungi hujumni ertaga qoldirsak, bizni ham o'shandoq qismat kutadi. Ozodlik uchun kurashni biz boshladik. Binobarin, uni oxiriga yetkazish ham o'zimizning zimmamizda. Hari, hari, Mahadev! Hari, hari, Mahadev! Hari, hari, Mahadev! Askarning bosh jangohda uzilib tushsa ham, qo'lidagi qilich qo'lida qolmoqi lozim. Jangga o'z jonidan kechib kirgan sipohiy ma'bud Shiva maqomiga erishgay. Jangni to'xtatish huquqini sizlarga kim taqdim etdi? Jami 100 nafar qolganimiz sizlarni vahimaga solib qo'ydimi? 10 yil avval bu urushni yolg'iz bir inson boshlab bergani xotirangizdan faromush bo'ldimi? Rupana Gudi qishlog'i. Britaniyaliklar saltanati o'shanda titrab qaqshab dahshatga tushib qolgan edi. O'g'il ekan. Ammo u o'lik tug'ildi ota. Urush u tug'ilmasidan avval qismatiga yozib qo'yilmish edi. Aynan o'sha bitik go'dakning ajalini daf etdi. Uning dunyoga kelishiyoq mamotdan ustun keldi. Bu o'g'lonning umri boqiy bo'lgay sohibim. U avliyo edi. U jangchi edi. U o'zining tavalludi bilan ozodlik ruhini jonlantirdi. Ozodlik ramzi bo'lmish Renadu quyoshini alangalantirdi. Qahramon Narasim Farrey. Thank you.
Poligarlarning boshlig'i Jarayam Reddining ikki qizi, Poligar Oyalovat Majarimalla Reddiga turmushga chiqishdi. To'ng'ichi ikki o'g'ilni dunyoga keltirdi. Kenjasi esa bir o'g'ilga ona bo'ldi. Bolaga 6 yoshida tanlangan maqomi berildi. O'sha yillari mamlakatga qurg'oqchilik ofati yopirildi. Shu boisdan shoshilinch ravishda Yagya udumini bajarmoqlik joiz edi. Bu udumni faqat Majari nasidan bo'lgan erkaklar amalga oshirishiga izin berilgan. Narasimha tepalikning cho'qqisiga chiqmoqligi va Jagannatha butxonasida duo o'qimog'i talab qilinar edi. Munajjimning bashoratiga ko'ra, Narasimha Reddi tanlangan duoxon bo'ldi. Har bir Kartika Purnami bayramida u muqaddas olovni yondirmoqligi lozim edi. Atrofdagi yuzlab qashshoqlarning aholisi muqaddas olov baxtli kelajakka yo'l ko'rsatishiga qattiq ishonar edilar. Narasimha Reddining Assam qalasining sohibi o'z vorislariga ega bo'lmagan bobosi asrab oldi. Oyinlarga o'lim, haqqinlarga o'lim. Nassam qo'rg'oni. Bobo, labbay. Ularni nima uchun o'ldirishdi? Bolam, Britaniyaliklarning qonunlari shunday. Agar ularga qarshi chiqsak yoki e'tiroz bildirsak, bizlarni o'ldirishadi. Siz axir amaldorsiz-ku, nega biror chora ko'rmaysiz? Faqat og'izda qabila yetakchilarimiz. Inglizlar vatanimizga bostirib kirib, hokimiyatni bizdan tortib oldilar va xalqni istaganlaricha xo'rlamoqdilar. Ularning qurollardan qo'rqishimizga va hokimiyatni qo'shqo'llab ularga topshirishimizga erishdilar. Arzimagan sadaqa berish bilan og'zimizni ham yopib qo'yishdi. O'shandan beri qullardan ham xarobroq ahvolda yashamoqdamiz. Qulda yashagandan ko'ra ularga qarshi kurashib, qurbon bo'lmoqlik afzal emasmi? Hassan Benkani hayot haqidagi va jang san'atlari haqidagi barcha bilimlarni egallab, katta guru rutbasiga ega bo'lgan. Siz Hindistonni qarichma-qarich kesib chiqqan ekansiz. Ha. Oq tanlilar butun mamlakat bo'ylab aholini halok etayotgani rostmi? Ha. O'ldirishyapti. Biz ham shu yo'lni tutishimiz kerak. Narasimha. Qaroringni ma'qullayman. Oq fotiha bering menga. Hammalarni qilishdan o'tkazdim. Yakka o'zing qanchasini o'ldira olasan? 10tasining jonini olmoqlikka qodirman. Ularning ko'p ming kishilik lashkari bor. Ular senga shafqat qilmaydilar. Hamla qilib ulgurmasingdan o'ldiradilar. Men o'limdan qo'rqmayman. Urushda o'lim yoxud o'ldirmoqlik muhim emas. Faqat g'alaba asl qimmatga ega. Mag'lub etmoq uchun esa avval urushni boshlamoq darkor. Yakka o'zing mard maydon bo'la olmaysan. Sen orqingdan ergashuvchi tarafdorlaringni jamlamoqing lozim. Buning uchun esa qalbingdagi nafratni, g'azabni boshqalarning yuragiga joylashni o'rgan. Butun vujuding urushga aylansin. Kamon sening aslahang emas. Mana bu haqiqiy quroling bo'lsin. Narasimha, sen avval o'zligingni yengmoqing joiz. Prodyuser Ram Charan. Ssenariy muallifi va rejissyor Surender Reddy. Biz avval Ost-Ind shirkati orqali o'z qonunlarimizni yozishimiz kerak. Bu ishni dastlab kichik hududlardan boshlab, so'ng butun Hindiston o'lkasini qamrab olamiz. Buning uchun mavjud soliqlarni 300% ga oshirishimiz talab etiladi. Aynan o'sha sanadan boshlab Britaniyaning Hindistondagi hukmronlik davri boshlandi. Aslzoda mansabdorlar eng yuqori lavozimlarga tayin etildilar. Bu siyosat inglizlarga Hindistonning barcha boyliklarini hech bir moneliksiz tasarruf etmoqlik imkonini taqdim etdi. Kokren yovuz kelgindilarning vakili bo'ldi. Hind tuprog'ining yuragi bo'lmuş Janubiy Hindistonga istilo yurishini boshlaganida bosqinchi Kokren jasoratga yo'g'rilgan Renado o'lkasining mavjud ekanidan, u yerda hurriyat quyoshi chaqnab,
qorong'i zulmatni nur xilqatiga aylantirishni boshlaganidan xabarsiz edi. Ko'p yillar muqaddam mo'jazgina bu o'lka 61 ta kichik amloqlarga bo'linib ketgan edi. O'sha yerlarning qabila boshliqlarini poligarlar deb atar edilar. Inglizlarning istilosidan so'ng poligarlar o'z hokimiyatlaridan va birdamliklaridan mosuvo bo'ldilar. Avuku poligari, Avuku Raju, Midukuru poligari, Vira Reddi, Karnulu Bobaxon. 61 nafar poligarlar qatorida ular ham o'z amloqlarini mustaqil tasarruf eta olmaydilar. Uyalavadan Rasim Xareddi ularni birlashtirishga harakat qilib, marosim tashkil etdi. Hazrat, mening o'g'lim inglizlarning raiyiga zid ravishda ushbu tadbirni tashkil etdi. Bola muvaffaqiyatga erisha olarmikan? Rasim Xareddi oddiy inson emas. U tanlangan. Bu bola bir qo'lida shamshir va ikkinchi qo'lida veda bitiklari bilan tarbiya oldi. Uni endi hech qanday kuch to'xtata olmaydi. Odamlar sening raqsingga ilhaq turishibdi. Tezroq bora qolsang-chi. Nimada, sarosimadasan qizim? Hazrat. Suvning ostida. Ha, marosim boshlanishi oldidan biz hovuzda hayot kechiruvchi Sangameshvari ma'budiga ibodat qilamiz. Axir, qanday qilib shuncha uzoq vaqt suv tubida havosiz turishi mumkin? Buyuk bu inson suv ostida ko'p muddat nafasini tutish san'atini mukammal egallagan. Uyalavada Narasim Xareddi. Boboxon, biz ushbu ma'budimizni sharaflash tantanalarini ko'pdan beri bayram libosida nishonlamagan edik. Bu bayramni inglizlar taqiqlab qo'ygan edilar. Birodarim Narasim Xareddining jasorati tufayli yana bu baxtga muyassar bo'lyapmiz. Yo tangrim, bu marosim go'zal tarzda o'tgay va taqiqlarga zid o'laroq doimo albatta nishonlanib borgay. Ma'budlarga iltijo qilaylik. Men bunga yo'l qo'ymayman. Axir bu musobaqalarga katta tayyorgarliklar ko'rildi-ku. Poygalarni tomosha qilish uchun juda ko'p muxlislar to'planishdi. Sen nimaga asoslanib ushbu musobaqani o'tkazilishiga qarshisan? Musobaqalarni kim uyushtiryapti? Narasim Xareddi. Marosimning qayta tiklanishida biz ham ishtirok etgan edik, shundaymi? Lekin barcha odamlar ushbu tadbir Narasim Xareddining shaxsiy xizmati deb aytishdi. Shunda ham bo'la qolsin. Musobaqada kim g'olib bo'ladi? Narasim Xareddi g'alaba qozonishiga barchaning ishonchi komil. Mabodo biz yutib chiqsak-chi? Odamlar marosimni uyushtirilishi Narasim Xareddining sharofatiga yuz bergani e'tirof etaveradi. Xareddi, o'zi shu poygalar o'tkazilishi shartmikan? Agar musobaqa o'tkazilmay qolsa, shunda ham Narasim xonning nomi sharaflanadimi? Yo'q, musobaqa bo'lmaydi. Ana bu xizmatchimga qara, u buqalarni quturtiradigan bangni suvga solyapti. Endi Narasim Xareddi ham ma'bud Narasim ham bu musobaqani o'tkazishga qodir emas. Bo'lardi, bankni yana ham ko'proq qo'shaver. Nafaqat bu qalar poygasi xato, marosim tantanalarini o'zi ham o'tkazilmay qolsin. Lakshmi, to'xtasang-chi. Kimni izlab yuribsan o'zi? Thank you.
Xaloyi, qochinglar. Buqalarning ko'ziga qon to'libdi. Tezroq qochinglar. Qalar jar tomonga ketishyapti. Ularni qutqaradigan bormi? Mana bu maraz buqalarning suviga bank sepayotganini yigitlarimizdan biri ko'ribdi. Uni taylik. Bular ish bo'ldi. Biror ofat yuz bermadi-ku. Ammo Qorajo bizlar kabi qabila yetakchisi, iltimos, marhamatliroq bo'linglar. Bu ikki qabila qadim davrlardan beri yovlashib keladi. Buni hammamiz bilamiz. Yo'q. Avuku yagona qabila boshlig'i emas. Bu yerda 61 nafar yetakchilardan tashqari butun ahli rayya turibdi. Bu umum xalq bayrami. Qonun oldida qabila boshlig'i ham nochor faqir ham teng. Avuku Raji xaloyiqning huzurida uzr so'rasin. Nega indamasdan turibsizlar? Otamni aytganlar rostku. Raju kechirim so'rab olmoq lozim. Gapiryapti. Avuku kechirim so'rasa. Ha, kechirim so'rasa. Kechirim so'rasin. Albatta. Qabila boshlig'ining uzr so'ramog'i sharmandalik-ku axir. Kimdandir uzr so'raganimdan ko'ra, kallamni uzib tashlay qolaman. Avuku Raju, Boboxon. Avuku Raju xato qilgan bo'la qolsin. Ammo u 70 ta qishloqning amlakdori. U mendan nafratlanish haqiqat. Bugungi ishlar uning qahr g'azabi tufayli sodir bo'ldi. Ammo u o'z xalqiga mehrli sardor. Uning raiyat hurmati, unga tobiylarning doimiy ezgu ishlari haqqi hurmati Avudu Rajuni af eta qolaylik. Narasim Qareddi. Meni mehrli deb aytganing qahrli yuragimga nisbatan tuhmat bo'ldi. Men senga hasad qilmayman. Sen bugun g'ururimni toptading. Bir kun kelib mening ko'chamda ham bayram bo'lacak. O'shanda sen shafqat qilishimni tiz cho'kib o'tinasan. Men esa qanday qarorga kelishni o'ylab ko'raman. E
Bu tuproqda matonatli insonlar yashaydilar. Sen ham men ham jasur erlarmiz. Sen dov yurak ekaningni, g'azabingni namoyon qilish bilan emas, xalqimizning saodati uchun kurashda zohir et. O'sha kun men mardligingga tan berib, boshimni shamshiring tig'iga nisor etmoqni ham ixtiyor qilganman. Qo'ylkuntla qishlog'i. Narasi yukarı edilerin Britanlilerin karşı barışı için cüret etti mi? Mal etkilerimizde kalamazsan bayram teşkil etkenmiş. Biz de sarasımıza salıp koymak için baktı da. Madraske şikayetlerimi yazıp cürettim. Şimdi onu o cahaya maktab koyuşadı. Bu haber madraske barış için atayın hareket kıl yaptı. Asasi tantaneler hala aldığında. Ajoyib raqs. Buni o'zim ham bilaman. Lakshmi xonim, shu iste'dodingizni odamlar uchun foydali boshqa raqslarda ham qo'llab ko'rmaysizmi? Lakshmi faqat ma'budlar uchun xirom etadi. Ma'budlar uchun qo'shiq kuylaydi. Uning san'ati siz kabi oddiy odamlarga bag'ishlanadi. Ma'budlar ham odamlar uchun xizmat qilmaydilarmi? Raqs harakatlarida insonlarni ezgulikka chorlab, zulmga qarshi kurashga qo'zg'ating. Shunda san'atingizning asl mohiyati zohir bo'ladi. Sen hanuz o'sha odamni o'ylayapsanmi? Uni hech qachon xayolimdan chiqara olmayman deb qo'rqaman. Ortimdan tez-tez yuringlar. Tezroq. Ehtiyot bo'ling. O'zbekcha filmlar va seriallar makoni. Asl media.net. Yura qol, Yonaxon, tezroq. Hajjam. Samaga. Uyga kimdir ataylab o't qo'ygan. Bu kimning ishi? Bu ishni kim qildi? Yolg'im, mening qilmishim sohi. Men uyga o't qo'ydim. Rizq o'chog'i yonib turgan uyingizga o'zingiz o't qo'ydingizmi? Nima qilishim kerak edi? Bir paytlar turmushimiz shohona kechib turgandi. Qonxo'r britanlar kelishi bilan muqaddas tuprog'imiz tavqi la'natga uchradi. Shularning kasofatiga 2 yildan beri osmondan bir tomchi yomg'ir tushgani yo'q. Qurg'oqchilik balosi hosilimizning yarmini nobud qildi. Qolganini esa inglizlar soliq sifatida tortib olishdi. O'zim och qolsam ham bolalarimni to'ydirishga urindim. Endi o'g'lim bunga qanoat qilmasdan yegulik o'g'irlashni boshlabdi. O'g'rining onasi degan isnodga chiday olmadim. Mehnat bilan rizq topish kerak bo'lgan qo'llar o'g'rilik uchun cho'zilishi o'limdan yomon. Bolam ham o'g'ri degan tamg'a bilan tirik yurganidan ko'ra o'lgani afzal. Bolakay, sen och qolib ketdingmi?
Onam bizni toydirib o'zi och qoldi sohib. Qo'shnining uyda non turganini ko'rib so'ramasdan odam uchun oldim. Yomon ishga qo'l urib qo'ydimmi? Katta og'a. Bu Yalavada qo'rg'onidagi barcha g'alla zaxiralarini aravalarga yuklating. Jasorat vatani bo'lgan Renadu o'lkasida hech kim och holda uxlamasligi lozim. Donni hammaga tarqatinglar. Xo'p bo'ladi inim. O'g'rilik qilish yomon. O'g'rilik nima degani sohib? Birovni mulkiga tajovuz qilmoqlik o'g'rilik. Bu esa og'ir gunoh. Agar mulk o'zimizniki bo'lsa-chi? Agar mulk haqiqatan o'zimizniki bo'lsa, uni avaylamog'imiz lozim. Reddi sahab, meni chaqirtirgan emishsiz. Bu oyni solig'ini allaqachon yig'ib olganman-ku. Akravachari. Ha? Hosil yaxshi bo'lgan yillarda odamlar hamma soliqlarini to'lab turishganmi-da? Shundaymi? Bu odamlar juda itoatkor to'lashgan. U holda boshliqlaringa ayt, qurg'oqchilik o'tib ketmagunicha hech qanday to'lov ularga yuborilmaydi. Kelasi yil ham soliq to'lamasligimizni yetkazib qo'y. O'ylab gapiryapsizmi? Agar bunga e'tiroz bildirsa, inglizlarning umurtqalaridan omoch yasab, yer qaytib, keyin o'sha hosildan soliq to'raymiz. Bu xavfli fikr. Kim uchun xavfli? Xo'jayinlarning javobidan itday qutirib, qilich o'qtalib kelishlariga ilhaqman. Albatta kelishadi. Qurg'oqchilik o'tib ketgunicha inglizlarga soliq to'lashdan bosh tortamiz. Ey, aravalardagi g'allani Narasim Qarrayaziga jo'natinglar. Qolgan jamg'armamni odamlarga tarqating. Martabangiz ulug' bo'lsin. Men Narasim Qarayaziga o'xshab odamlarimni britanlarga soliq to'lamaslikka majbur eta olmayman. Men inglizlarga itoatsizlik qilmayman. Ularning buyruqlarini bajaraman. Men ham. Virareje, hech bir poligar boshqa bir sardorning ishiga aralashmasligi darkor. Ketaylik ota. Bu yerda qiladigan ishimiz qolmadi. Narasim Qarayazining yo'lini tutganimiz ma'qul. Ey, tambalik qilmasdan tezroq ishlalaring. Madrasaga mahkama tomonidan yig'ilgan yillik soliqlar Londonni 25 yil davomida boqishga yetib ortadi. Datta Mandalamdan olinayotgan soliq miqdori nima uchun kam? U yerdan soliq yig'ishimiz avval boshlanib og'ir kechgan. Sabab? Renato o'lkasining ulug'vorligi sohibim. Hatto u yerda tug'ilgan quyon ham yo'lbarsga hamla qiladi. Sohibim, biz nafaqat Renadu qabila boshlari, hatto oddiy aholi bilan ham o'ylashib muomala qilmoqlikka majburmiz. Nizomimizga o'sha hududni inom etgan, shu bois yerlar Datta Mandalam deb ataladi. Qurg'oqchilik mintaqa bo'lgani bois dehqonlar birovni gapi bilan ish qilishga hammasini o'ldirib to'lovlarni yig'ishtirib kel. O'zlarini o'ldirgani qo'yishmaydi-da. Tomas Monro dalolatnomasi qabila boshlaridan barcha vakolatlarni olib qo'ygan bo'lsa-da, oddiy xalq o'z sardorlaridan boshqa hech kimga itoat etmaydi. Hatto davlat xizmatchilari ham ulardan cho'chib turadi. Menga yo'lboshchilarining ismini ayt. U yalavada Narasim Qarayedi. U jasorat ramzi sohibi. Uni o'zing ko'rganmisan? Yo'q, ammo uni qahramonliklarini eshitganman. 10 yasharlik paytda qoplonni o'ldirib, yelkasida ko'tarib kelgan ekan. Siz hindlar la'natga uchragan vahshiylarsiz. Har qanday afsonaga chippa-chin ishonasizlar. Bu o'lkaga soliq yig'uvchi kerak emas. Ovchilar kerak. Oq tanli odamlar xoja, qora yaloqlar ularning qullari. Viktoriya kemasi 6 oydan beri manoras matolarini kutmoqda. Sohib, bizga rostdan ham bo'yoqlar yetishmayapti. Senga bo'yoqni o'zim beraman. Bugun nikoh bayrami. Hindilar va musulmonlar birlashib bu bayramni jamlikda nishonlaydilar. O'taveringlar. Agar
Agar bu to'yda siz ham bo'lishingizni bilsam, aslo kelmagan bo'lardim. Kamina esa to'yda yoshlarini muborak botlashga siz tashrif buyurishingizni bilganim uchun keldim. Men go'dak paytimda ota-onamdan judo bo'lganman. O'smirlik yillarim barcha yaqinlarimdan ayrildim. Nimaga ko'ngil qo'ysam, o'shani albatta yo'qotish qismatimga aylandi. Shundan beri ma'budlarga yukunib, ular uchun raqs ijro etaman. Sizni bilaman. Siz ko'ngli pok insonsiz. Shu bois ham menga yaqin kelishdan saqlaning. Aks holda sizdan ham mahrum bo'lib qolaman. Siz mendan chetlanmog'ingiz mumkin, ammo muhabbatimdan uzoqlasha olmaysiz. Bihatmati sharafiga barpo etilgan Bihat Yanagaram misoli men ham Vira Venkata Mahalakshmi Nagaram otli shahar bunyod qilaymi? Javob bering, Lakshmi. Lakshmi ismimni Narasimha nomi bilan yonma-yon qo'ysangiz kifoya. Shugina xolos. Hazrat, men Nossam qo'rg'oniga noma jo'natdim. Narasimha Reddi hal ham yo'q. Bugun Kartikaning oy to'ladigan kuni. Narasimha tog'da gulxan yoqish lozim edi. Unutgan bo'lsa-chi. U Kartikaning har bir oy to'lgan tunida gulxan yoqishni kanda qilmagan. Demak, bugun ham shu vazifani ado etadi. Har narsaning muayyan vaqt soati bor. Narasimha Reddi haqiqatni eshitishi lozim bo'lgan kun ham yetib keldi. Oban, shuncha tayyorgarlikning boisini bugun qurbonlik bajo keltiriladigan kun emish, xato guruji ham keldilar. Salomlar bo'lsin guruji. Salomat bo'l. Simada qurg'oqchilik, yomg'ir yog'ishi uchun qurbonlik ado etilishi kerak. Bu vazifani sen bajarasan. Buyuring guruji. Bo'la qol. Narasimha, mana bu liboslarni kiy. Xo'p bo'ladi. Unga endi ayta qol. O'zing aytganing ma'qul. Yo'q, o'zing. Onajon. Labbay. Yagyaudini bo'ydoqlar ado etmaydi-ku. Nima uchun bu vazifa menga topshirilyapti? Sen bolaligingdayoq uylangansan, o'g'lim. 6 yasharlik paytingda Sidhamaga nikohlangansan. O'sha yillari ham Simada xuddi shunday qurg'oqchilik bo'lgan. Munajjimlar bashoratida faqat sen qurbonlikni ado etishing mumkinligi aytilgan edi. Boshqa choramiz qolmagach, yagyani bajarishing uchun seni Sidhamaga nikohlaganmiz. Yagya ado etilishi uchun seni uylantirdik, ammo munajjim yolg'iz yashashing lozimligini buyurdi. 24 yil davomida xotining bilan biror marta ko'rishsang ham umringa zavol yetishini aytdi. Shu bois sizlarni ajratib yubordik. Yolg'izlik muddating bugun adog'iga yetdi. Qurbonlikni ado etishing ham ayni shu kunga to'g'ri keldi. Sidhamaga bolaligingdayoq uylanishing xudoning irodasi edi. Yagyaga tayyorgarlik ko'rishni boshlayver. Xalqining ko'z yoshlarini sindirish uchun qurbonlikni bajarmoqlik shart. Bora qol.
Lakshmi. Siz nima uchun o'zingizni jazolayapsiz? Va'dani men buzdim-ku. Jazoga kamina mustahiq. Bu azoblarga bardosh bera olmayman. Nima uchun baxtsizliklarga men duchor bo'lyapman? Ota-onamni menga ma'budlar jo'natishgan edi. Hech bo'lmasa erimni o'zim tanlarman deb o'ylagandim. Hatto shu tanlovdan ham benasib bo'ldim. Lakshmi. Ma'budlar ham insonlarga ham iste'dod ato etavermaydilar. Sizga odamlarni ruhlantirguvchi g'aroyib qobiliyat inom qilingan. O'z layoqatingizni o'zingiz uchun emas, ma'budlar uchun ham emas, san'atingizdan ruhlanayotgan odamlar uchun sarflang. Joningizni taslim qilmoqlikka haqli emassiz. O'lganimizdan so'ng Tangri qarshisida javobgar bo'lamiz. O'shanda vijdonimiz oldida yuzimiz yorug' bo'lsin. Berilgan umrning har bir lahzasini samarali o'tkazdim deb dadil ayta olaylik. Yer yuzidagi har bir tirik jonning maqsadi bo'lmog'i lozim. Hatto o'limimiz ham yangi bir hayotning manfaati uchun xizmat qilsin. Biz tavalludimizning maqsadini anglaganimizdagina mamotimizning mazmun mohiyatini ham anglay olishga qodir bo'lamiz. Sizga bugun ko'p narsalarni aytishni lozim bildim. Ijozat berasizmi? Siz nikohimizga qarshi bo'lgansiz, to'g'rimi? Bizni bolalik paytimizda nikohlashgan. Men qarshi bo'lganmanmi, yo'qmi, endi ahamiyatsiz. Buning muhim emasligini tasdiqlayman. Lekin shu yillar davomida men qalbimning to'rida faqat sizni asrab keldim. Bizni er-xotin ekanimizni bilarmidingiz? Albatta. Go'daklik chog'imdayoq buni menga aytishgan. O'zimni taniganimdan beri dunyo men uchun faqat sizdan iborat bo'ldi. Onamga, atrofimdagi yaqinlarimga xarxasha qilib, sizni ko'rsatishlarini talab etaverardim. Ular esa agar siz bilan ko'rishsam, hayotingiz xatar ostida qolishini takror-takror aytaverardilar. Shu vaqtga qadar sizni ko'ra olmadim. Har tong uyqudan uyg'onishim bilan eng avval siz haqingizni so'rayverar edim. Turli jasoratlaringiz haqida so'zlab berishganida yuragim quvonchga lim-molim to'lardi. Siz boradigan butxonaga men ham har kuni borar edim. Siz ibodat qilgan joyda men ham ma'budlarga murojaat qilardim. Marosimlar paytida men tomon qadam bosib kelayotganingizni his etib, muqaddas hovuz yonida yashirinib o'tirardim. Agar suvdagi aksingizni ko'rsam, falokat yuz berishidan xavotir bo'lardim. Hayotimning 24 yilini butkul mafhumlikda o'tkazdim. Sizga muhabbat nigohi bilan boqmoqlik onlarini azobli sabr bilan kutdim. Hatto yagya marosimida ham siz tomonga nazar tashlab qo'ygan emasman. Agar sizga ko'zim tushsa, yig'lab yuborishimni bilardim. Mening ko'z yoshlarimni boshqalar ko'rishlarini istamas edim. Hozir sizga nigohimni tiksam mumkinmi? Menga bir narsani va'da bera olasizmi? Butun umrim davomida faqat sizni sevganman, hozir ham sevaman. Siz o'zingiz istaganingizcha yashamog'ingiz mumkin. Ko'nglingiz tilagan ishni qilmoqlikka erkliksiz, ammo hech qachon mendan kechmaslikka ont iching.
Koyal Konsey'e hoş geldiniz. Selamımız size. Kışlak Çengezence sakın korunada. Subaya, sizlerge hoş haber keltirdim. Elde olgan hasilingiz için sağlık tolamayız sizler. Yerden faydalanganingiz için olfan tolayız halas. Şuntur aldım mı? Yani hasil alasız mı yok mu? Bundan kat'i nazar fakat tasarrufingizdeki yer için olfan birasız. Sohkım, hatta hasildarlık sağlığını tolaşka kurbumuz yetmeye yaptık ki. Her ayda yer için olfan hakkını kayırdan olamız. Bugundan boshlab barcha yerlaringiz bizning ixtiyorimizga o'tadi. Ulardan ijara haqqini ham yig'ib ol. Raqobatchi. Hali ijara ham to'laymizmi, sohib? Bu tuproq bizning onamiz axir. Inson onasiz yashay oladimi? Sizlarning yerlaringiz qayerdan cheklangan? Ha, ana o'tepalikdan. Beshta qishloq qalamrovida, sohib. Yerga egalikni saqlab qolish uchun nima qila olasan? Hayotimni berishga tayyorman, sohib. O halde sen bilen geri bağlaşamız. Şu joydan kuvvetin yetken çi uzaraqı yugur. Yeti borgan joyin geçe bolgan yer seniki boladı. Ama menin tülporun sen bilen bir gelikti yugurdu. Agar o senden laqal bir karıçki ozup getse yerlerin bizniki boladı. Sen akallı bir kadam ozup otsay yerler o zingizge koladı. Yugurasam mı? Yukarı! Vidalaşın. Yerleriniz bilen vidalaşı verinler. Hocam, tülporingiz maysurgaçı toxtamasan yuguradı şekilli. Sen ham yugur hayvan. Turing Subaya. Tinchlaning. Nafasingizni rostlab oling. Reji sahib, siz bularga soliq to'lamaslikni buyuribsiz. Jackson hojamni aytishlaricha siz endi palekarlar sardori emas ekansiz. Ya'ni kim Dala House'da qabul qilingan yangi qonunga ko'ra sizni nosamda asrab olinganingiz vorisning huquqiga zid ekan. Ya'ni kim siz endi noqonuniy asrandi hisoblanasiz. Sen kim bo'libsanki kaminaning vorisligini shubha ostiga olasan? Otam yurtingga borganida seni onangni qorniga joylab kelganmidi? Yoki otang bobomning haromdan bo'lgan o'g'limi? O'zing menga kimsan? O'g'limmisan, inimmisan, qaynimmisan? Jag'ingni yom. Sen ham mana ular kabi to'pon bir qulsan.
qo'lni hibsga olinglar. Senlarga soliqni nimaning evaziga to'lashimiz kerak? Yomg'ir ham, tuproq ham, unib chiqqan ekinlarimiz ham bizdan soliq so'ramayapti-ku. Yer bizniki, hosil bizlarniki, omoch bizniki, mehnat bizniki, urug'lik bizniki, suv bizniki, shudgor bizniki, xirmon bizniki, g'alla o'zimizniki. Seni soliqlaring qayoqdan paydo bo'lib qoldi? Biz shu tuproqda tug'ilganmiz. Shu tuproqqa jonimizni topshiramiz. Kelgindilarga nima uchun soliq to'laylik? Subaya La beş zahır. Yerlerini kim haydagan? Biz şudgorlaganmız. Bu halda hasıl kimge tegişli bolmaz gerek? Bizge! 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 O hocam. Bakınızda olamon turibdi. O'g'irlab qarayın. Onu yeme cemede yok kılış gene. Hazır çöneye kalayla yürü kalayın. Başın neye git dur? Yoka! Kellenini ham kıl. Şimdi yok al. Kelgen cayınge daf bul. Yol boyu başını kotarışke batını korma. London'ge yeti borganingdan keyin yine kaddinini tikleysen. Agar şu yurtke başını tik kılıp karaydıken bolsan, yelkenini kellenden cüda kılaman. Daf bul. Hocam, canı var ki rahminiz gelsin. Narasim Khredi, onun yüreğine korku salıp koydu. Her sefer onun mingenimde. Oşa korkumunu yadımda salı yaptı. İltibas, bunu dekilmeyin. Hocam, tüm parınız yarı yaptı. Ya Hudayim. Hocam, Narasim Khredi'ni öldürüş için madrasan harbi bölümünü çakırtırayım mı? Madrasının kudreti men özümman. Narasim Khredi'ni öldürüş kifaya emas. Kullarının yüreğindeki cesurlikini öldürüş gerek. Men ularını vücududaki korkuğunu uyğutaman. Karayalaklar şafkat sorab emekleydiler. Qararta muzaffatga shafqat qilma. Datta Mandalananing barcha aholisidan soliqlarning 2 barobar qilib to'pla. Hammasini olib chiqing. Qishloqlarning jon talvasasidagi faryodi butun aholini dahshatga solsin. Bu dahshat eng avjiga chiqqanda qo'rg'onlarni bitta qo'ymay yondiraman. Ahop Hilam. Aholiga soliq to'lamaslikni siz ham buyurdingmi? Qo'rg'oningni men misodara etaman. Olcanı qo'ldan chiqarmasligimiz uchun temir mushtimizni ishga solamiz. Datta mandaladadan soliqlar yig'ildimi? Barcha amloqlardan to'lovlar undirib olindi. Faqat bittasi qoldi. Salomlarimiz bo'lsin. Salomlarimiz bo'lsin. Qulog'im sizda. Sohib, ertaga Jangam Malayev o'tkazadigan xos ibodatlar marosimida bizlar avvalroq amalga oshmay qolgan nikohlash udumlarini ham yakuniga yetkazishni maqsad qildik. Tasanno, to'y xabarnomasini meni og'amga topshir. Xo'p, bo'ladi, sohib.
Jangam Malaya. Labay sohib. Ertaga kamina Jagannat ma'badida ibodatlarni ado etadi. Sen ham kaminaga yo'ldosh bo'lib marosim duolarini o'sha yerda o'qishing mumkin. Iltifotingizdan minnatdorman sohib. Abanda. Labay sohib. Nossam qo'rg'oniga bu yil keladigan o'lponlarni barcha kelin kuyovlarga to'yona qilib taqsimlab bering. Xo'p, bo'ladi sohib. O'lpon degan. Voy tavba. Surbetni qarang. O'lpon olganlik kelibdimiz. Buni qaranglar. Narasim qirraydi poligar emasligini biz aytgan edik ya. Chunki u asrandi voris. Endi olponi tushida ham ko'rmaydi. Kallasidagi sochini qirtishlab tashla, sharmandalikni bo'yniga olsin. Bizni sovunimizga kir yuvmabdi bular. Ketma. Avval ma'budlarga nasibalarini tortiq qilamiz. So'ng o'zimiz ham taomlanishimiz mumkin bo'ladi. Och qilib ketdim, oyi. Ahli muzofot, xirmoningizdan ma'buda uchun atalgan inomlaringizni hadya etingiz. Qani oling, yeng. Mıltıklar oklansın. Hammangizni hosillaringiz mo'l bo'lib tichamasiz. Askarlar xirmonni aravalarga yuklang. Tez qimirlang, imillamanglar. Sohib, biz bu hosilga 2 yilda arang erishdik. Faqat ushur miqdorida to'lashga rozimiz. Bu qanaqasi bo'ldi? Yer o'zimizniki, hosil ham o'zimizniki bo'ladi deganlaring-ku. Bizga qarshi chiqishga jur'at ettilaring, ha? Endi 66 qishloqni butun xirmonni topshirganlaringda ham bir yillik qarzaring bo'yinlaringda turadi. Sohib, agar bor hosilimizni olib ketsanglar, biz qanday qilib kun ko'ramiz? Shafqat qiling, rahmingiz kelsin. Bu safargina bizni kechirdik. Bu boshqa gap. Ularga Britan qonunlarini o'qib berar qabatchiyari. Ha, bo'ladi hojam. Hammangiz diqqat bilan tinglang. Britaniya saltanati yangi qonunlarni qabul qildi. Bugundan boshlab, qaysi oiladan nikoh to'yi bo'lsa, kelin birinchi kechada albatta ingliz hojamizning yotoqlariga olinadi. Bu qonun sizlarning manfaatingiz uchun qabul qilindi, qora yalonlar. Hech bo'lmasa shu asnoda kelgusi avlodlaringizdan rangi oz bo'lsa ham oqarib boradi. Yerxingizni tozalashni mana bu 10 nafar qizlaringizdan boshlayman. Yig'lama, qora qiz. Xullas, qarorim shu. Birorta ham yangi kelin mendan yashirinishga urinmasin. Qonunimizni o'z zimmasiga olgan qishloqlar hosillarni olib ketishlari mumkin. Siz uchun hosil muhimmi yoki qizlaringizmi? Nega pushmayib turibsanlar? Hojam xirmonlaringizni kelinni sepi sifatida o'zlaringizga qaytarishni ixtiyor etdilar-ku. Qizni topshirdi, hosilni olib ketaver. Sohib, biz yashash uchun yegulik tanovul qilamiz. Ammo oziq uchun o'z nomusimizni sotmaymiz. Hosilni olib ketavering. Olib ketavering. Olib ketaveringlar. Qizlaringizning or nomusi uchun 66 qishloqning g'allasidan voz kechdilaringmi? Vahshiy yovvoyilar. Askarlar, hosilni olib ketamiz. Donni joyiga qo'y, uni kechiring sohib. O'g'lim bolalik qilib qo'ydi, hoziroq joyiga qaytar. Yegulibni o'g'irlamadim, oyi. U axir o'zimizning hosilimiz-ku. Mana bular uni o'g'irlab endi olib ketishyapti. Tilingni tiy, donni joyiga qaytar dedim. Iltimos, qaytarmayman. Bastavaya!
o'g'lim. Donni joyiga qo'y. Yo'q. Meni qo'yib yuboring. Menga tegmanglar. O'g'lim, yegulikni joyiga qo'y. Joyiga qaytar. Iltimos, bola jonim. Ertangi oqshomgacha muhlat beraman. Sardoringiz huzurimga kelsin. Qoyil kuntli shaxsan meni mulkim. So'zlarimni unga yetkazing. Boyimga tiz cho'kib shafqat so'rasin. O'shanda uning qulim bo'lib yashashiga izin beraman. Aks holda mana shu gulxanga uni o'tin qilaman. Obanda. Butun dattamanda lamaga jar soldir. Har bir qishloqqa, har bir ko'chaga, har bir uyga meni so'zlarim yetib borsin. Narasimha Rediga da'vat tashlagan iflosning qarorgohiga borib, shaxsan o'zim uning kallasini uzib tashlayman. Meni maqsadimni shonli Renaduning har bir fuqarosi bilishi lozim. Shu bolakayning yongan tanasi bilan qasam. Dorga osilgan ham qishloqlarimizning jasadlari bilan qasam. Kelinlarimizning ko'z yoshlari bilan qasam. Majarani Narasimha Reddi o'sha manfurni o'lim jazosiga hukm qildi. O'zbek va xorij filmlari premyeralari, maroqli hordiq, do'stlar davrasi. Bularning barchasi bir manzilda. Aslmedia.net. Biz bilan birga bo'l. O'limimni ko'rish uchun keldilaringmi? Jacksonning umri boqiy. Sardoringiz huzurimga kelaversin.
Narasim Ferretti'ye şan şaraflar. Narasim Ferretti'ye şan şaraflar. Narasim Ferretti'ye şan şaraflar. Sohi, o'g'irlangan pullar bularning xazinasidan topilmadi. 805 rupiy, 10 anna, to'y paysa mablag' qolib qoldi. Ularni madrasga jo'natib yuborganmiz. Boshimizdan sadaqa, asosiysa Jacksondan xalos bo'ldik. Bizga shunisi kifoya. Kifoya qilmaydi. Biz uchun bitta itning o'limi muhim emas. Asosiysi bizdan tortib olingan boyliklar. O'sha boyliklar bizning mulkimiz. O'rtaga bizning g'ururimiz tikilgan. Bitta qorachaqa ham chegaramizdan chiqib ketmasligi lozim. Askarlar, zirak bo'linglar. Nega bunday bo'ldi? Narasim ha hazrat qayta tavallud topdi. Nima? Sizlar ertakda kamsitgan rivoyat ro'yobga chiqdi. Qachonlardir yer yuzida Kiranyaka Shipu nomli yovuz podsho yashagan, u o'zini boqiy deb bilar edi. Jackson boqiy. Uni qatl etmoqlik uchun Narasimha hazrat devorni buzib o'tadi. Yovuzning o'limi uyda emas, ko'chada emas, kunduzi ham emas, tunda ham emas, osmonda ham emas, yerda ham emas, zamonsiz va makonsiz sodir bo'ldi. Ma'bud Narasimhaning qaytadan tavallud topishi mustabidning o'limi bilan yaqinlikda kechdi. Yovvoyilarning safsatasi. Buyuk Britaniya saltanatiga qarshi qaratilgan afsonalaringizning o'zi emas, keltirgan oqibati tarixlarda qolgan. Askarlar, malikamiz nomi bilan, malikamiz nomi bilan Angliya toji haqqi. Ma'bud Narasimha dunyoga qaytadan keldi deng? Yo'q, bu kimsa oddiy o'g'ri va qaroqchi xolos. U Britaniya saltanatiga tegishli bo'lgan mol-mulkni talab ketgan bosqinchi. U ma'bud emas, oddiy talonchi. Men o'sha Narasimhaning basharasini ko'rmoqchiman. Birorta musavvirni topinglar, jinoyatchining qiyofasini bizga chizib bersin. Ushbu maktub Londonga yetib borguniga qadar jinoyatchining kallasi uzilishi kerak. Janob, 57-chi bo'limaning 300 nafar askarlari hujumga tayyor. Yo'lga chiqinglar. Narasimhani 4 ta bo'lakka bo'linglar. 3 bo'lagini o'sha yerda qoldiring. 4-chi bo'lagini, ya'ni boshini menga olib kelasizlar. Basharasiga tupurmoqchiman. Askarlar, olg'a! Yaqinda urush boshlanishini sezyapman. Men esa Hindistonning ozodlikka erishishini his qilyapman. O'g'lim, bu tuproqda qilich ushlagan barcha jangchilar hokimiyat uchun kurashganlar. Kutilayotgan urush esa mustaqillik uchun bo'ladi. Sen bu jangda yengib chiqasan. G'olibni jangning o'zi belgilaydi. Seni yuragingdagi qahr-g'azab boshqalarga ham o'tdi. Qo'lidagi bir siqim donni mahkam ushlagan go'dakka ham jasorat ato etding. Barcha shubha gumonlaring barham topdi. Inglizning boshini kesish bilan muqaddas urushga yo'l ochding. Nima deb o'ylaysan? Boshqa amlok egalari ham birlashib, sen boshlayotgan urushga qo'shilarmikinlar? Hammamiz birlashib,
Senin ortingdan borishimizni xohlayapsanmi? Dushmanga qarshi qo'zg'alish uchun jur'atimiz yetmaydi demoqchi emasman. Ammo inglizlarga qarshi bosh ko'targan buyuk maharojalar ham ayanchli o'lim topishdi. Senga qo'shilsak bizni hech kim qo'llamaydi. Xalq qo'llaydi. Urushni raiyat olib boradi. Qora xalq urush boshlaydimi? Bunda mantiq yo'q. Podshohlar podshohlarga qarshi urushadi, askarlar askarlarga qarshi urushadi. Oddiy xalqni hukmdorga qarshi jang qilganini kim ko'ribdi? Tarixda shunday bo'lganmi? Endi bo'ladi. Agar istasak, hamma narsaga qodirmiz. Bizlar o'z hukmronligimizni yo'qotganimizga qaramasdan, odamlar bizni o'z sardorlari deb bilishmoqda. Agar jang boshlasak, raiyat albatta bizga ergashadi. Xalqning isyoni qo'zg'alonga aylanadi. Qo'zg'alon umummilliy harakatga, harakat esa urushga aylanadi. Safimizga butun xalq kelib qo'shilsagina, bu yurt ozodlikka erishishi mumkin. Eng avval boshimizga kelayotgan balodan qanday qutulishni o'ylab olaylik. Malaredi, hammamiz birgalikda qaror qabul qilgan edik-ku. Iningga so'zda bermaysanmi? Inim, sen tortib olingan xazinani barcha qishloqlarning aholisiga taqsimlab berganingdan so'ng, bizlar sen tufayli beixtiyor britanlarning dushmaniga aylanib qoldik. Shu bois hammamiz umumiy qaror qabul qildik. Bizlar britanlar bilan muzokara o'tkazamiz va senga zarar yetkazmasliklarini so'raymiz. Sen esa sodir bo'lgan ishlarga bizlarning aloqamiz yo'qligini aytib, hojalarimizdan kechirim so'raysan. Oqtanlilardan kechirim so'raymanmi? Agar shu gapingni yana qaytarsang, o'ylab ham o'tirmasdan kallangni uzib tashlayman. Og'am ekaningga ham qarab o'tirmayman. Kallangni uzaman, kechirim so'ramayman. Bu yerda buqalar poygasi bo'layotgani yo'q. Bu maskan musobaqa maydoni emas. Gap 300 ta askarga qarshi urush haqida bormoqda. Ular zambaraklar bilan qurollangan. Seni hech kim qo'llamaydi. Bu yerdagilarning hech biri senga ergashmaydi. Yolg'iz o'zing nima qila olasan? Jang qilaman. Sohib. Siz bilan yonma-yon men jang qilaman sohib. Safingizga hech kim qo'shilmagan taqdirda ham siz bilan birgalikda jang qilaman. Qachonlardir shunday kun kelishini bilardim. Shu bois tinim bilmasdan mashq qildim. Tuproqni kukun qilib haydadim. Yegulikdan o'zimni tiymadim. Mushaklarim metinday qotdi. Endi otdan o'zib yugura olaman. O'layotgan chog'imda ham o'nlab dushmanni yer tishlatishga kuchim yetadi. Siz bilan men sohibim. Meni jangga boshlang. Narasimka Reddiga shon sharaflar. Narasimka Reddiga shon sharaflar. Narasimka Reddiga shon sharaflar. Qon, qon, qon.
Narasim Xaredi. Qirollik boshqaruvi Madras shirkatining 57-chi harbiy bo'linmasi qo'mondoni Daniel gapirmoqda. Qal'adan chiqib qarshimizda tur. Taslim bo'l. Zambarakni o'qla. Otaç. Yana tekrarlayman Narasim Xaredi. Taslim bo'l. Otaç. Sabrli bo'l, Mali. Taslim bo'ldi. Hammamiz kelishimiz shart emas ekan. Piyodalar hujumga! Renatu jangchilari, bu urush sizlar uchun emas. Og'aynilaringiz uchun, onalaringiz uchun, farzandlaringiz uchun. Tarix hozircha biz haqimizda bilmaydi, lekin bugun biz o'zimiz tariximizni yaratishni boshlaymiz. Bosqinchilar uchun biz 40 nafar oddiy odamlarmiz. Tarix sahifalariga esa mustamlakat saltanatini yenggan qahramonlar bo'lib muhrlanamiz. Ko'plaringiz urush maydoniga ilk marotaba kirmoqdasizlar. Qo'lingizga birinchi marta qurol ushladingiz, ammo yovvoyi hayvonlarni ovlashda abjirsizlar. Jirkanch to'ng'izlarni ovlashga tayyor turing. Shikorni boshlaymiz. Bu tuproq kimniki? Bizniki. Bu urush kimniki? Bizniki. G'alaba kim tomonda? Biz tarafda. Jangga! Jangga! Çılar alğa! Tangrim, panohing dastra. Orqaga qaytamiz. Xandaqda qoramoy. Hey,
Hücumga! Hazır kutulup olasın. Yine çıda canım. Kapama. Subaya, Subaya. Men shunday o'limni orzu qilgandim. Subaya. Subaya. Uni o'ldiringlar. Çekinemez. Oqlarga qarshi urushmoqlik qaroringni hech bir qabila boshi qo'llamagan bo'lsa-da, sen jangga kirishding. Bu bilan meni hayratda qoldirding. 300 ta britanlarning qoldiqlari sendan qo'rqib, mendan ko'mak so'rab yolvarganida,
ularının üstüden galip bo'lganingni angladım. Shuning uchun buni o'z ko'zlarim bilan ko'rgani keldim. Sen qahramonsan, Narasim Xareddi. Senga qoyil manavi ko'rdim. Men qoyil emasman. Chunki qachon biror buyuk ishni amalga oshirmoqchi bo'lsam, doim mendan o'zib qolasan. Men to'xtagan joydan sen davom ettirasan. Shu boisdan ham seni yoqtirmayman. Bir kuni kelib, seni ortda qoldiraman, o'zaro musobaqamizda. Aytganing kelsin. Olg'a. Olg'a, olg'a. Olg'a, olg'a. Olg'a. Narasimha. O'g'il bola. Erk uchun olingan nafas to'xtamasligi lozim. Subayya. O'g'limning ismi Subayya. Mabutning boshini olib kelishyapti. Bitta bosh shunchalik ko'p quzg'un to'planmaydi. Janob, maktub ham jo'natishibdi. Ushbu arobalar ogohlantirish jo'natmasidir. Bilib qo'ying. Sizni boqib turgan odamlarning qo'llarini kesishga jur'at etsangiz, mana shu kunga tushasizlar. Bittagina odamni o'ldirganim uchun meni bosqinchi deding. Hozir esa 300 ta askaringni jahannam qariga jo'natdim. Bunisini endi qo'zg'alon deb atasang kerak. Bu qo'zg'alon xalqning o'z erki uchun qo'zg'olishidir. Shu ondan boshlab bizning oppoq paxtamiz o'rniga o'z yurtdoshlaringizning qonsiz jasadlarini olasiz. Chunki bundan ortig'iga arzimaysizlar. Men ona Hindistonimning tuprog'ida turganim uchun senlarni ogohlantiryapman. Tanangizda joningiz borida vatanimdan chiqib keting, aks holda urushga tayyorlanavering. Samimiyat ila Majari Narasimha Reddi. O'qishni bas qil. O'sha la'nati Narasimha Reddi kim o'zi? Hojam, musavvir hozirgina Narasimhani suratini chizishni yakuniga yetkazibdi. Qog'ozda hech qanday yozuv yo'q. O qarorini bizga yetkazish uchun shaxsan o'zi tashrif buyuribdi. Hazrat urushni boshladi. Narasimha Reddiga shon sharaflar. Narasimha Reddiga shon sharaflar. Narasimha Reddiga shon sharaflar. Narasimha Reddiga shon sharaflar. Narasimha Reddiga shon sharaflar.
Safimizga qo'shilmoqqa qaror etganingizdan g'oyatda shodman. Endi qo'zg'alonimiz mohiyatan xalqona ko'lam kasb etdi. Yana nimalar qilmog'imiz lozim? Agar faqat o'z qo'rg'onlarimizdan jangga chiqaversak, bu faqat poligarlarning urushi bo'lib qoladi. Agar rayiyatning orasiga kirib, xalq bilan birgalikda urushga borsak, bu ko'tarilish umumxalq qo'zg'aloniga aylanadi. Sidhama. Shu vaqtga qadar sizdan nimadir so'radimmi? Aslo yo'q. So'ramagansiz. Menga bir narsani va'da bera olasizmi? Albatta, aytavering. Xuddi men kabi kurashishga ont iching. Siz hayotimning bir bo'lagi edingiz. Endi kurashimning bir qismi bo'lishingiz lozim. Siz britanlarga qarshi urushayotgan davringizda men hayot uchun yolg'iz kurashishim lozim bo'ladimi? Shu xolosmi? Kurashishga ont ichaman. Onamiz va o'g'limizga g'amxor bo'lishga so'z beraman. Biz Simaning farovonligi haqqi topishgan edik. Endi esa butun mamlakatning farovonligi haqqi ajralishimizga to'g'ri keladi. Hocamning nomidan so'nggi marta so'rayapman. Javob bering. Narasim Qarrayev hozir qayerda? U bizning yuragimizda. Bizning yuragimizda. Yuragimizda. Ularni otib tashlang. Topinglar uni. Asl media nuqta net siz uchun maxsus. G'alaba uchun. G'alaba uchun. G'alaba uchun. G'alaba uchun. G'alaba uchun. G'alaba uchun. Biz bu qo'zg'alonni hech qachon to'xtatmaymiz. Ona Hindiston qullik nishonidan xalos bo'lmagunicha qo'zg'alonni tark etmaymiz. Vatan ozodligi yo'lida dushmanlarni o'ldirib, jonimizni xalq qurbon qilishga ont ichamiz. G'alaba uchun! G'alaba uchun! Qaynog'a! Ana u! Qaynog'a. Xotinini Kattabning qo'rg'oniga yashirganimizni qayoqdan bilibdi? Uning odamlari hamma yoqda bormi deyman. Narasimxa, og'amiz nomaqul ish qilganini tushunaman. Uni nafsi yo'ldan o'zgardi. Nari tur og'a.
qilmasa. Uni shu safar kechirgin. Oylik kechiriladigan ishlar sirasiga kirmaydi. Hey, sen faqat o'z ukangni emas, qo'zg'olonimizni ham sotib yubording. Onajon. U sizdan buyuk ayolning tarbiyasini olgan ersa-da, kechirib bo'lmas ishga qo'l urdi. Xoyinni qanday jazolashni o'zingiz hal qiling. Uni men uchun kechir, iltimos. To'rt oydan beri changalzorni tutib tashlab ham uni topa olmayapmiz. Narasim Xareddini tirik tutib keltirgan kishi uchun 5000 rupiy mukofot tayin etganimni hammaga yetkazing. Narasim Xareddiga shon-sharaflar! Uni qayerda ekanini bilaman. Mukofot pulini qancha deding? 7 kancha yuramiz. Yetib keldik desa ham bo'ladi. Mukofot pulimni berishing aniq, ha? Aytganimdan ko'ra ko'proq ham to'lay beraman. Avval uni qayerdaligini ko'rsat. Narasim Xareddiga shon-sharaflar. Narasim Xareddiga shon-sharaflar. Seni izlab yurganimda mana bu ablah mukofot evaziga seni top berishimni aytdi. Xoin bo'lgani uchun mendan nasibasini oldi. Sen kimsan? Ismim Rajapandi. Qayerliksan? Asli Tamildanman. Bizlar jasurligimiz bilan mashhur. Huzurimga nima uchun kelding? 1 yildan beri inglizlarga qarshi kurashyapsan. Qo'shimcha jangchilar senga ortiqchalik qilmasa kerak. Bizni safingga qabul qil. Bir zamonlar Lakshman Ramaga sodiq bo'lgani kabi senga sadoqatli bo'lamiz. G'alaba uchun. Sen tamilsan, biz telegumiz. Sizlar bilan doim nizolashganmiz. Bizning bitta onamiz bor, Hindiston. Og'amiz ham yagona. Narasim Xareddi. Narasim Xareddi haqida qayerdan bilasan? Og'amiz haqidagi ovozlar Tamilga ham yetib bordi. Har bir qishloqda uning to'g'risidagi rivoyatlar aytilmoqda. İsmin nima? Lakshmi. Kurashimizga ruh bag'ishlayapsan. Narasim Xareddi haqida xuddi uni tanigan kabi kuylating. Tanishmisizlar? Men shunchaki qo'zg'olonga hissa qo'shmoqchiman. Buyuk jangchini esa hamma taniydi. Meni kechirasan. Qo'shig'inga sening ijozatingsiz aralashdim. Men bilan qo'shiq kuylashingiz kifoya emas. Askarlaringizni jangga yuboring. Ularning sardorini jo'natib bo'lganman. Qo'mondonning rafiqasiman. U ham siz bilan birga keldim. Men erimni urushdan chalg'itmaslik uchun yolg'iz yashab turishlikni lozim topdim. Nahotki uni sog'inib, g'am chekmasangiz. U menga inom etgan muhabbat ayriliqda yashashimga kifoya qiladi. Ha, uning ishqi qudratli. Bo'larini menga bera qol. Bo'g'lingizmi? Ha, uni ko'tarsam maylimi? Yig'lama kichkintoy. Bera qoling menga. Xo'p bo'ladi. Bo'ldi, mittiginam yig'lama. Endi bag'rimdasan. Har kimga nima munosib ekani Tangrimning o'ziga ayon. U sizga oila mas'uliyatini topshirdi. Menga esa urushni targ'ib etish burchini berdi. Yana ko'rsharmiz. Ah!
Qal'ada nimalar bo'ldi? Shavkatli Renaduning mustaqilligini e'lon qilaman. Britanlarning hammasini qadirdon tuprog'imdan uloqtirib yuborishimni hammalariga yetkazib qo'y. Renaduning yangi hukmdori men ekanimni Londondagi boshliqlaringa ma'lum qil. Bilib qo'yishsin. Agar mening hududimga kiradigan bo'lsalar, avval soliq to'lab qo'yishsin. Bundan buyon siz qullar bilan emas, hur hindistonliklar bilan jang qilasizlar. Londondagilar u haqda eshitishlaridan avval bu isyonkorni to'xtatishimiz lozim. Aniq rejangiz bormi? Onajon, hammangiz to'satdan kelishingizni boyisiz. Ko'nglim qandaydir falokatni sezyapti. Butun oilamiz sendan xavotirda. Shu sabab xabar olgani keldik. Xavotirlik hech narsa yo'q, onajon. Kipriklar ko'zni asragani kabi meni ham muhofaza etuvchi ishonchli lashkarim bor. Men uchun jon berishga tayyor Vera Reddy kabi do'stlarim bor. Men omonlikdaman, onajon. Siz ham bardam bo'ling. Men kurashchilar safiga qo'shilganim Narasimxaning hukmdor bo'lishini istaganimdan emasdi. Renaldo taxti faqat menga tegishli bo'lmog'i lozim. Men u kurachu allaqachon murdaga aylandi deb o'ylagandim. Endi bilsam u qattiq uyquda bo'lgan ekan. Kuchlarimizni birlashtirishni taklif etaman. Renaldo yerda bizlar hukmronlik qilishimiz lozim. Bunga qanday erishamiz? Narasimxani butun oilasi bilan qirib tashlaymiz. Keyinchi bu maktub Kokrayn bilan hamkorlik shartnomasi. Agar hammalarini yo'q qilsak, arenada ikki hududga bo'linadi. Shimoliy qismini men boshqaraman, janubda sen podshoh bo'lasan. Ikkalamiz uchun og'irlik qilmasmikan? Qo'shin orasida ishonchli odamlarim ko'p. Senga o'xshagan tavakkal sherik kerakida xolos. Qachon ishga kirishamiz? Shu tunda. Rejamizni aynan shu tunda amalga oshirishimiz kerak, Basir Reddy. Shu tunda. Kechasi hammalari qattiq uyquga ketganlarda men istiqom darvozasini ochaman. Askarlarimni ichkariga kiritaman. Narasim Reddy eng ichkaridagi yotoqxonada uxlaydi. Uyg'oq odam qolmagandan so'ng men hovlidagi odamlarimga bino eshigini ochib beraman. Narasim xaning muhofizi Raja Pandi sharqiy yo'lakdagi xonada uxlaydi. Uni o'zim tinchitaman. Hukmdoringni sotding. Men o'z hukmdorimga xiyonat qilganim yo'q. Narasimxa? Tashqi dushmanni halok etish uchun avval ichki g'animlarni aniqlash lozim. Seni xiyonating tufayli biz jangda ko'plab jangchilarimizdan ayrildik. O'shandayoq seni qatl etmog'im joiz edi. Sen bilan birga yana kimlar fitna tayyorlayotganini aniqlash maqsadida shu xiylani ishga soldim. O'yin tugadi. Og'a. Yuragiga emas. Ajali o'ziga munosib bo'lsin. U ichgan qasamini buzdi. Bo'g'izlanib o'lgani ma'qul. Ha, bu qorasho. Meni kechir. Kechirim so'rab yolvorgan erkak yashashga haqsizdir, Basir Reddy. Tasanno Narasimxa.
Sardar ekaningni isbotlading. Xoinlarni osongina topib jonlarini olding. Bitta sotqin tirik qoldi, Vera Reti. Toki dunyoda qo'rqoqlik va badnafslik mavjud ekan, bunaqalar to abad topilaveradi. Uni darhol o'ldirmoqchi edim, ammo sen haqingda o'ylab qoldim. Unga qanday jazo berishni o'zing hal qil. Qo'zg'olon ishtirokchilarini sotgan xoin, hatto o'g'lim bo'lgan taqdirda ham o'lmog'i shart. Sen bunga qodir emassan. Uni menga topshir. Xiyonatchini o'ldir. Yo'qol. Lakshmi. Bu kız qishloqlarni kezib qo'zg'olonga da'vat etuvchi qo'shiqlarni kuylaydi. U raqosa. Qilich urush quroli. San'at esa urushni boshlash vositasi. Bu qiz Narasimha Reddidan ham xavfliroq. Hocam Narasimha buni sevadi. Askarlar, bu qiz o'z san'ati bilan qora xalqni isyonga qo'zg'ayapti. O'zining ishqiy raqslar bilan bizni ham jangga ilhomlantirsa ajab emas. Rakhabachari. Senga yetishadigan kun ham bor ekan-ku. Men faqat Narasimha Reddi haqqi hurmat raqschiman. San'atim senda yalaxo'rlar uchun emas. Ey qiz, endi sening yuzta Narasimha ham qo'limizdan qutqarib ololmaydi. Atrofingga qara. Butun tevarakka portlagich to'la minglab qutilar terib qo'yilgan. Ular urush uchun emas, senlarni qirish uchun. Ertangi tongda birortayam Dattamanda lama istiqomatchisi quyosh chiqishini ko'rmaydi. Narasimha Reddi ham o'shalarning bittasi bo'ladi. Sen edi bizni ixtiyorimizdasan. Raqsingni bizlarga bag'ishlaysan. Boshlay qol. Yer yuzdagi har bir tirik jonning maqsadi bo'lmoqli lozim. Hatto o'limimiz ham yangi bir hayotning maqsadi va manfaati uchun xizmat qilsin. Biz tavalludimizning maqsadini anglaganimizdagina mamotimizning mazmun mohiyatini tashkil etuvchi maqsadni ham anglay olishga qodir bo'lamiz. Thank you.
Askerler suvga sakray. Sohib, maqtulaning ismi nima edi? Lakshmi. Yo'q. Lakshmi Narasimha Reddi. O'zini portlatib yuborgan qiz 300 nafar askarimizni halok etibdi. Nega bir kishining ortida 9000 jangchi turibdi? U yerda nimalar bo'lyapti o'zi? Ozodlik uchun kurash. O'sha odam atrofiga qo'ylar podasini to'plab shu tariqa xalq qo'zg'alonini boshlab yubordi. Xalq qo'zg'aloni? Ana hazrat, buni bitta qo'y boshligidagi arslonlar lashkari deb o'ylash kerak emas. Davyurak sher yetovidagi qo'ylar podasi va bunday sardor ishtiyoqkor qo'ylarni vahshiy sherlar to'dasiga aylantirib qo'yishi mumkin. Peshonangdagi jasorat qirmizi ona Hindistonimiz peshonasidagi mustaqillik qirmiziga aylansin. Unga urush e'lon qiling, so'ng sulh tuzish uchun chaqirtiring. Agar kelmasa atrofdagi barcha odamlarni o'ldiring. Iblislarning hammasini bitta qo'ymay qirib tashla. Aziz vatanparvar bahodirlarim. Vatanimizga qarzimizni qaytaradigan kun keldi. Qonli jangga kiraylik va ona Hindistonimizni istibdod changalidan ozod etaylik. G'alaba uchun! G'alaba uchun! G'alaba uchun! G'alaba uchun! Zambaraklar tayyorlansın. Otaç. Okçular cenge tayyorlansın. Otaç. Olga.
Yaşasın galaba. Japandi. Ulardan 3 mingtasi halok bo'ldi. Biz esa 10 ming askarimizdan ayrildik. Buni mendan yashirmoqchi bo'ldingmi? Narasim Xariyatga nima bo'ldi? U og'ir yaralandi. Narasim ham o'ldi degan ovoza tarqatinglar. Janob, u axir Narasim Xariyatga shunchaki ism emas. U ozodlikning ramzi. U bizning bitta odamimizni o'ldirganida atrofiga 40 ta hindiy jamlanadi. 300 nafar jangchilarimizni qatl etganda uning lashkarlariga 4000 kishi kelib qo'shildi. Agar urushda 10000 britaniyalik halok bo'lganini xabar mustamlaka hududiga yoyilsa, 1000 ta isyonchi 100000ga ko'payadi. 100 minglar esa millionlarni safarbar etadi. Bu yurtning butun xalqi g'alayonga keladi. Mahalliy aholi shundoq ham qahr-g'azabga to'lib turibdi. Sardorlarning halok bo'lganini eshitsa, g'azablari o'sha ondayoq so'nib qoladi. Dadilliklardan esa asar ham qolmaydi. Shu bois sardorlarning g'alabasi haqida xushxabar emas, balki o'limi haqida shum xabar eshitmoqlari lozim. Asl haqiqatni bilganlarda esa Janob Virraretti. Siz mening dushmanimsiz. Men esa sizga g'animman. Siz haqingizda hamma narsani bilaman. Qanday adolatsizlikka duch kelganingizni eshitganimdan so'ng sizga marhamat ko'rsatmoqlikka qaror qildim. O'g'lingizni juda qattiq sevgan ekansiz, ammo yaramas Narasimxa uni qatl etdi. Shundaymi? Xo'sh, gapiring. O'g'lim qo'zg'olonni sotgani uchun Narasimxa uni o'ldirdi. Ammo ayni o'shandoq aybni sodir etgan akasini kechirganichi? Qonun barchaga barobar bo'lishi kerak emasmi? Bu adolatsizlik.
Qarindosh urug'chilikning kasofati. Boshliqlar o'zlariga imtiyoz berishni bilishadi. Bu ishdan hatto mening qonim qaynab ketyapti. Siz nega jimsiz, Vera Reddi? Bilib qo'ying, men sizdan o'z manfaatim yo'lida foydalanayotganim yo'q. Vaqti kelib, uning kirdikorlariga o'zingiz amin bo'lasiz. Insof bilan o'ylab ko'ring, Vera. Hazrat. Urushda aynan nimalar sodir bo'lganini hech kim aniq bilmaydi. Hammaning og'zida o'g'lim o'lgani haqidagi ovoza. Men dahshatga tushib qoldim. Bugun Kartika Purnimaning oy to'ladigan kuni. Jagannath ham ma'badining gulxani yondirilishi shart. Qayoqqa ketyapsan, Narasimha? Bugun Kartika Purnimaning oy to'ladigan kuni. Jagannath tepaligida gulxan yoqishim kerak. Gulxan hozir shunchalik muhimmi? Britanlar sening o'liming haqida ovoza tarqatib yuboribdi. Bugun tunda minglab ko'zlar tepalikka umid bilan tikiladi. Odamlar biz urushda g'olib bo'lganimizni va qo'zg'alon davom etayotganini bilmoqliklari kerak. Sen hozir alangadan ko'ra muhimroqsan. Yanglishyapsan. Odamlarning umidi hamma narsadan muhim. Men gulxan yoqishim shart. Ko'nglim yomon bir narsani sezyapti, Narasimha. Narasimha mutlaqo to'g'ri aytdi. Odamlarning umidi so'nmasligi lozim. Men sog' omon qaytaman. Ko'ngling to'q bo'lsin. Sitxama. Shu yerdamisiz? Sitxama. Sitxama. Ahvolingiz yaxshimi? Yaxshi. Yarim kechada bu yerda nima qilyapsizlar? Bu yerga kelishingizni bilardim. Shu bois ko'rishmoqlikka shoshildim. O'zingiz tinchmisiz? Ha. Tangrim sizni asrashini bilardim. Menga kela qol. Yig'lama. Sizga nima bo'ldi? Aytsangiz-chi, nima bo'ldi? To'satdan boshim aylanib ketdi. Vera Reddi. Qizikmisiz? Sizga nima bo'lyapti? Sitxama. Bu yerda qolishingiz xatarli. Iltimos, tezroq keting. Men ketmayman. Iltimos qilaman. Gulxan yoqilmasligi lozim. Uni tiriklayin, ushlanglar. Ehtiyot qiling. Toyinib ketmang. Sitxama. Bu so'qmoqni hech kim bilmaydi. U anavi g'or orqali vodiyga olib chiqadi. Yo'q, siz bilan qolaman. Iltimos, Sitxama, men gulxanni yoqishim kerak. Kelgusida vorisning onasi sifatida uni siz yoqacaksiz. Bunga ishonchim komil. O'tinaman, ketmang. Biz maishiy munosabatlar uchun emas, burch amri bilan yashamog'imiz lozim.
Onu to'xtatinglar. Narsi, sen tirikmisan? Narasim ham menga shafqat qildi, ota. Seni o'ldirmaganmidi? Tumjan, ey. Otang seni behad qattiq yaxshi ko'radi. Sendan umidi juda katta. Xoyinliging bilan uning ruhini o'ldirding. Virani bu ahvolda ko'rish men uchun og'ir. Jona. Borginda. Endi bechoraning jismini ham o'ldir. Yo'qol. Men katta gunohga qo'l urdim. Gunohni bo'ynimga ildim. Bizni sotganingdan ko'ra britanlarga xiyonat qil. O'shanda vatanparvarga aylanasan. Birorta buyuk ishni bajarginda, so'ng otangning huzuriga bor. Uning ruhi qaytadan jonlanadi. Oramizda kimdir Narasimxani zaharlab, britanlarga topshirmoqchi. Bu xabarni Narasimxaga yetkazishim kerak. Yuring, uni qutqaraylik. Bolam, o'sha xoin menman. Nega bunday qildingiz? Ready. Janob Narasim Xaretti, sizning sheriklaringiz Hasan Ben Kanna, Abu Kuraju, Boboxon va boshqa 112 nafar izdoshlaringiz Britaniya hakamlik idorasining hukmi bilan jazoni o'tash uchun orolga jo'natildilar. Sodir etgan barcha jinoyatlaringizga iqror bo'ling va ayblaringiz uchun kechirim so'rang. Britaniya hukumati esa sizga jazoni yengillashtiradi. Kechirim so'rayman. Hech qachon. Agar so'nggi tilagingiz bo'lsa, bitta jumla hajmida bayon eting. Meni vatanimdan yo'qollaring. Britaniya 1834 sonli qonunining 2-chi moddasi 1-chi raqamli tartibga muvofiq hakamlik idorasi ayblanuvchini omma qarshisida osib o'ldirishga hukm qiladi. Come on.
Agar do'stimning o'limi kunida uning yonida bo'lsam qanday ham yaxshi bo'lar edi. Narasim Xareddi g'alaba cho'qqisida turibdi. U boqiy. O'lim uni mag'lub eta olmaydi. Fajjari adolat hakamligi maqbuz Majjari Narasim Xareddiga hukm chiqardi. Qo'zg'olonni uyushtirganligi uchun, qotilliklari uchun, bosqinchiligi uchun joni chiqquniga qadar sirtmoqdan chiqarib olinmasligi ta'kidlanadi. Boshlaringizni ko'taringlar. O'zlaringizdagi yoshlaringizni arting va menga faxr bilan boqing. Bizni oldinda ozodlik kutmoqda. Onalar beshik tepasida aytgan allalarda bizning jasoratimizni kuylasinlar. Bu tuproqda kechgan urush Puranama dostoni voqealarining aynan takrori bo'ldi. Biz butun dunyoga najot yo'li qanday bo'lishini ko'rsatib berdik. Endi esa ozodlik nima ekanini ham ularga ko'rsatib qo'yaylik. Biz odamlarni yashashga o'rgatdik. Endi ozod hayot kechirishga o'rgataylik. Onalarning boshini uzib, go'daklarni hayot ustidan mahrum qilayotgan oq tanli yovvoyilarni ona yurtimizdan quvib chiqaraylik. Yer yuzida yashab turgan har bir insonning maqsadi yagona bo'lmoqli lozim. Ozodlik, ozodlik, ozodlik. Ozodlik uchun kurashib halok bo'lgan jangchining hayoti urush qiyofasini oladi. Shu kundan boshlab muqaddas urush menman. Jasadi gulxanda yondirilgan jangchining nomi vatan qiyofasini oladi. Bugundan boshlab mamlakat menman. Men dorga osilgan kunni tantana bilan nishonlanglar. Bu kunni doim buyuk bayram sifatida kutib olinglar. Bu yerda mening o'limim emas, aksincha tavalludim sodir bo'lmoqda. Bizning ona vatanimiz Hindiston dunyoga kelmoqda. Ona Hindistonga sharaflar. Hindistonga shon sharaflar. Sharaflar. Ona Hindistonga sharaflar. Ona Hindistonga sharaflar. Ona Hindistonga sharaflar. Ona Hindistonga sharaflar. Sharaflar. Ona Hindistonga sharaflar. Dorjosusun.
Narasim Xarreddi. Dünyaya gelişinde tomirlaringa men qon bergan edim. Endi o'sha qonni onangga qaytarding. Sening har bir tomchi qoningdan yangi Narasim Xarreddilar dunyoga keladi. Erk haqidagi orzularing ro'yobga chiqacak. Yashasin Narasim Xarreddi. Yaşasın Narasim Xarreddi! Yaşasın Narasim Xarreddi! Yaşasın Narasim Xarreddi! Yaşasın Narasim Xarreddi! Odatda yo'lboshchining o'limi har qanday urushga xotima bo'ladi. Ammo sening o'liming ozodlik urushiga muqaddama bo'ldi. Bu urush davomidir. Sen yengding. Narasim Xa. Bu urush Narasim Xarreddining umidbaxsh nafasidir. Uni to'xtatmoqchimisizlar? Har bir askarning miltig'ida Narasim Xarreddining ruhi bor. Bu miltiqlarni yerga tashlamoqchimisiz?